Aziz yurttaşlar, payvandlash bo'yicha mutaxassislar zudlik bilan kerakmi? Shirit men ilovasidan foydalaning. Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta bazasi to'plangan. Xodimlarning so'rovnomalari va sharhlari bilan qulay dastur muammoni bir necha daqiqada hal qilishga yordam beradi. Dasturni yuklab olish uchun silkani opisaniya va kommentariyadan olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Xabar 24 kanaliga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda Putin ruslarni ko'p bolali bo'lishga chaqirdi. U nimadan xavotirda? Qashqadaryoda ish vaqtida tug'ilgan kun nishonlagan tez yordam xodimlari jazolandi. Mirziyoyev Putin bilan gaplashdi. Hamas Elon Muskni G'azo sektoriga taklif qildi. Rossiya Ichki ishlar vazirligi chet el fuqarolariga Rossiyaga kirib kelish chog'ida sodiqlik bitimi imzolashni taklif qilmoqda. Endi esa batafsil. Qashqadaryoda ish vaqtida tug'ilgan kun nishonlagan tez yordam xodimlari jazolandi. Ijtimoiy tarmoqlarda Qashqadaryo viloyatida tez tibbiy yordam xizmati xodimlari ish paytida tug'ilgan kun nishonlagani aks etgan videolar tarqaldi. Holat yuzasidan viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi munosabat bildirdi. Mazkur holat mutasaddilar tomonidan o'rganilib, ushbu voqea G'uzor tumani tez tibbiy yordam xizmati xodimlari bilan yuz bergani aniqlangan. Ma'lum qilinishicha, G'uzor tumani tez tibbiy yordam stansiyasi bo'lim mudiri, bosh hamshirasi va 2 nafar navbatchi hamshiralariga nisbatan Mehnat kodeksining tegishli moddalariga asosan intizomiy jazo choralari qo'llanilgan. Ammo viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi xodimlariga nisbatan aynan qanday jazo berilgani ochiqlanmagan. Mirziyoyev Putin bilan gaplashdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Rossiya yetakchisi Vladimir Putin bilan telefon orqali muloqot qildi. Bu haqda Kreml matbuot xizmati xabar berdi. Ikki tomonlama hamkorlikning dolzarb masalalari, jumladan, O'zbekiston prezidentining yaqinda Moskvaga tashrifi chog'ida erishilgan kelishuvlarni amalga oshirishni davom ettirish masalalari muhokama qilindi, deyiladi xabarda. Hamas Elon Muskni G'azo sektoriga taklif qildi. Biz Elon Muskni G'azo sektoriga kelishga va bosqinchi bizning xalqimizga nisbatan qilgan xunrizlik ko'lamini o'z ko'zi bilan ko'rishga taklif qilamiz, deya harakat rahbari a'zosi Usoma Hamdanning so'zlarini keltirmoqda Al Jazeera telekanali. Putin ruslarni ko'p bolali bo'lishga chaqirdi. U nimadan xavotirda? Rossiya prezidenti Vladimir Putin mamlakat og'ir demografik muammolarni yengib o'tishi uchun ruslarni ko'proq farzand ko'rishga chaqirdi. Bu haqda The Moscow Times xabar berdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Putin bu haqda Butunjahon rus xalqi qurultoyida ma'lum qilgan. U ruslar ko'p bolali oilalar an'anasini jonlantirishi kerakligini alohida aytib o'tgan. Rossiyaning ko'plab xalqlari 4-5 yoki undan ortiq bola tarbiyalanadigan kuchli ko'p avlodli oila an'analarini saqlab qolgan. Avvallari rus oilalarida kamida 7-8 nafar farzand bo'lgan, degan Rossiya yetakchisi. U butun rus xalqini ushbu ajoyib an'analarni asrab-avaylash va tiklashga chaqirgan. Ko'p bolali va katta oilali bo'lish Rossiyadagi barcha xalqlar uchun odatdagi hol, turmush tarziga aylanishi kerakligini urg'ulagan. Mamlakatdagi demografik muammolarni faqat pul, nafaqa, ijtimoiy to'lovlar va imtiyozlar yordamida hal qilish mumkin emas, degan Putin. Ma'lumot o'rnida, statistik ko'rsatkichlarga e'tibor berilsa, chindan ham rossiyaliklar 2018-yildan beri kamayib bormoqda. Jumladan, 2022-yilda aholi soni 533 ming kishiga kamaygan bo'lsa, 2023-yilning 1-yanvar holatiga ko'ra 146.5 million kishini tashkil etgan. Rossiya Ichki ishlar vazirligi chet el fuqarolariga Rossiyaga kirib kelish chog'ida sodiqlik bitimi imzolashni taklif qilmoqda. Idora ishlab chiqqan qonun loyihasiga ko'ra, bitim bir qancha cheklovlarni, jumladan, Rossiya Federatsiyasida davlat siyosatini tanqid qilishga taqiqni nazarda tutadi.